Shohimardon soylari, Shohimardon soylari, sollanib boqadi, sollanib boqadi. Assalomu alaykum, boy ota. Nimaga kelding? Shunday o'zim sizni ko'rgani keldim. Sog'inib qoldik, boy ota. Siz yaxshi ko'radigan Porsche mashinangiz bor-ku, o'shani urib oldim. Padaringga la'nat. Qanaqa qilib urib olding? Uyingizga o't ketuvdi. O'shanga olib chiqib qo'ymoqchi edim. Qayerga o't ketadi? Nimaga o't ketadi? O bola, nima deyapsan? Uyingizga o't ketdi, boy ota. Shundoq uyi, shuncha pul. Ay. Ey shumqadam, o'zi o't nimadan chiqdi? O'g'lingiz Bo'ri boyvachcha bor-ku. O'sha shag'al o'ynab uyda qulflanib qopti, boy ota. Voy jigarim, voy bola. Bo'ri boyvachcha o'g'lim. Boy otani uylari ham, o'g'illari ham hammasi yaxshi. Prosta ozgina aldab, alamimni oldim.